o'sha paytlari endigina 17 ga to'lgandim. Dugonalarim bilan bekatda muzqaymoq yeb turgan edik. Bu ko'rsatuv qilish uchun fohishalardan boshqa mavzu yo'qmisizlarda? Menga qarang, yigit guli. Biz tomonlagan qadam ranjida qilmay qo'ydingiz. Qiz tayyor. Qani. Bugun haydab yubormaysizmi? Yo'q. Lekin bitta shartimiz bor. Tinchlikmi o'zi? Tinchlikmasdi. Ana uchtasi xorijdan qaytib keldi. Men ochimdan o'lsam ham birovdan pul so'rab yuradigan ayollardan emasman. Urmag'ur. Juda ham chiroyli ekan. Yoshkina. Yaxshi qiz. Yomg'irda sovuq ostida turgandan ko'ra o'tiring mashinaga. Ho, bola, jo'na bu yerdan. Yo'q, qol dedim. Bizlarga nima yomonlik qilganding? Nima yomonlik qilganding? O, qari qirchang'i, qo'lingdan kelganini qilgan, tushundingmi? Xotinlarga o'xshab, ko'z yosh qilmasdan uni qutulishni yo'lini topish kerak. Intervyu tugadi. Hammangizga rahmat.